Yetar uzoq kelyaptimi? Mahallani obodonchiligiga qarash. Ye, rais bu? Kimdir suvga tarvuz po'choq tashlayapti, uni ushlab olsam, qamadi o'g'lini. Mahallani obod qilguncha o'lib ketmasam bo'ldi-da. Rais bu, Nozim Nulu do'kon ochar ekan, bitta kirib ketmasangiz bo'lmaydi. Bo'ldi, o'zim ko'rib kelaman. Sen yam разведка qilib tur. Tamom. Yangi do'konlar qulluq bo'lsin. Mahalla ham maza qiladigan bo'pti-da. Qanaqa kiyimlar sotilyapti? Rais bu, bu yerda мужской kiyimlar, женский kiyimlar, unisex kiyimlar sotiladi. Ye, hayvon, hayvon. Yop do'konni. Mahallada unaqa uyatsiz kiyimlar sotilishiga yo'l qo'yilmaydi. Ah, xarajat qilib qo'yganman, rais bu. E, xarajatingga harakatim. Yo'qot, yop. Uyatsiz kiyim sotasan. E, bu katta tuxumni kim tug'ibdi? Anjali bola katta mega tuxumni ixtiro qilibdi, rais bu. Yo'q, e, viloyatdagi hamkorlar dillilar aloqaga chiqayotgandir. Qo'shni davlatlarga fura-fura ketyapti, rais bu. E, zo'r narsa ixtiro qilibdi. Bizni mahalladagilarga emas, do'konlarga, bozorlarga to'ldirib tashlashdi. Xo'p bo'ladi. Rais bu, keyin sizda bitta gap bor, yuringlar. Yurchi. Rais bu, ularni qarang, ichib o'tirishibdi. Ne shayton mazim bo'lyapti, yurchi. Shu tuzalaring. Kecha tog'am bitta bolani qo'li chopib, chop tashladi. Nimaga? Nima bo'lardi? Quymagan ekan, quy. Sen qo'ygag'ila mahallada ichadigan bo'lib qolishdingmi? Qo'shni mahallaga borib ichaymiz. Ha, bolalaringni o'ylasin-chi, алкаш ni bolasi degan nom qoldirmasdan, e. Rais, sandan kattasi kelsa ham ichamiz. Kuchi yetadimi duximni olishga? Rais buva bilan o'ynashma, duxingni sindirish kerakmi? Mana! Ma! Choy damlab ichasan, hayvon. Bironta mahallada aroq ichishgan qahman yo'q qilaman.